Malina yeymiz. Malina mana katta katta, hosil zo'r. Варенье, kompotga sotib olishinglar mumkin. Уже terim boshladik terishda. Kimga malina kerak bo'lsa, telefon raqamini qoldirib qo'yaman. Yetkazib, kelib manzil tushuntiramiz, olib ketishinglar mumkin. Shu payti bo'ldi. Dekabrgacha terim bo'ladi. Qor yoqquncha, sog'ib ketguncha bu malina teriladi. Zo'r, hammasi zo'r. Ko'chati ham bor, ko'chat ham qilib beramiz, yetkazib ham beramiz uygacha. Aytganingizdek ko'chatlargacha qilib beramiz. Xuddi shunday bo'ladi. Hosili zo'r bo'ladi. Ko'chatimiz tayyor. Hozir ham eksa ham bo'ladi ko'chatni. Manzilga yetkazib, ekib, ko'rsatib beramiz dorilargacha.